Salam dostlar, bəçəgi. VGSQ4 video derslerimizde devam etdirəmiz. Axırki mavzumuzda biz formlarını tüketib qoyan edik. Bugün video dersimizde ise biz VGSQ4'de routinglerden bətəfsir tanışıb çıxamız. Bu məsəl başlasak. Birinci növbətdə bölümdən bir tipik qoçalamız. View routing deyə. Və bunu terminalda aç olamız. Birinci növbətdə şeyə create sözü qoyarız, view create və nöqtə qoyarız. Hazır bizdən bir qança nəsələrini soruşdu. Generate project in current directory. Şu yerə create sözü qoyarız və özümüz tanıya bilərik demək kerakdır. Bu yerdə görüşünüz mümkün. Aldım biz şunda bunu alıb təşədik və doğrudan-doğru davam edib getərdik. İndi onu etkilememiz və routingde birden tanıla olamız və enterini basamız. Qaysi versiyada soru yaptı, əlbəttə 3-cü versiyada use history mode for router, əlbəttə enterini basamız və yana enter və enterini basamız. Bu yerdə yana soruydu, yarından faydalanırsınız yox ki npm deyib. Xoqlasanız, yarından faydalanırsınız mümkün. Əgər kimdə kim yarı ustanovka qılgan olsa, yarından xoqlasa npm-dən faydalanırsınız mümkün. Mən yarı ustanovka qılmaqımı, şunun üçün NPM'ni tanlayman. Ve hazır bizge proyektini şöyüge sazavat kılıp yaradı. Video yakarızdık. Video yazı yaptı. Bu bizde mırkınca vaxtını talep etdi. Elbette sizde şu bulamırga internet kan buluşu kerek. View. Routing de yazamız. Uzun da resmi site'ye kere oylayık view.js.org. Bunu tanılayımız. Alı ustanıp yorum attı bizde. Get started. Buyurdan. Registration probes events asynchron. Ana, routingni tanlaymiz bu yerda. Dokumentatsiyaga kirib, bemalol routing haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Bu yerda qanaqa ishlashi tushuntirilgan. Pasroqqa tushsak. Deyarli. Menga routing dokumentatsiyasi to'g'risi unchalik yoqmadi. O'zim uchun tushga harakat qilaman. Video yozyapti. Hali install qilib bo'lmadi. Biz shu paytgacha faqat bitta komponenta bilan ishlab keldik, ya'ni home komponenta bilan va boshqa komponenta bilan ishlab ko'rmadik. Agar bu yerga view single page application deb yozsak va kartinkaga kiramiz, o'zimiz mumkin. Yo'q, shunchaki view multiple components. Sak bizga shunchaki components deb qo'yaylik. Nimagadir chiroyliroq rasm chiqib ko'rsatmadi. Bu bizga view. Bu yerda mana ko'rsatib mumkin. Masalan, biz o'zi shu paytgacha darslarimizda faqat bitta home komponenta bilan ishlab keldik va boshqa komponenta bilan ishlab ko'rmadik. Bu yerda ko'rishingiz mumkin. Ya'ni o'zimizni birorta sayt yaratsak, uni bir nechta komponentalarga bo'lib olganini ko'rishimiz mumkin. Tepada header komponenti va bu yerda A komponent, B komponent va footer komponent. Bu yerda joylashini shunchaki ko'rsatib qo'ygan. Bu yerda ham qanaqa qilib joylashini batafsil tushuntirib o'tgan ekan. A komponent
SD ve Futur komponent. Yani biz uzunumuzun proyektimizde bir neçte komponentlerine bulup işlemimiz mümkün. Asosan Vue'nin uzun da hem single page application'ları yaratış için kullanılardı. Bunu daha sonra boş da hem gömleşken dedik. Hazı bizge ornatı doldu ve tozuna bir boramız ve npm buna aldın. Albatta Visual Studio'da doç olçumuz kereyi bunu. Ve npm terminal götürmem. Npm run sample işlemimiz mümkün. VS Code'da açıp aldık. Orta şansına bakmış şeyimiz. Bu localhost 80-80'e çürü veriyordu bizge. Bana işle işle çüştü bizden buraya. Şimdi birinci navbette nemalar koşuldu bizge. Biz routing'de koşuyamızdan ki tek gece sonra kiramız. Uzu core.js'ın view uzu boruydu. Bu yurtta view router hem koşulgenle koşulmuş mümkün. 4.03 versiyası koşuldu. Şimdi şu yurtta source copy'ye kiramam. Assets komponentimiz uzun bor edi. Endi bu yerga router qo'shilgan yangi. Bu yerda ichini ochib qarasak ko'rishimiz mumkin. Import create router create web history from view router dan import qilinib kelyapti va import home view from views paketidan home view ni ham olib kelyapmiz. Ya'ni bu yerda bir nechta komponentlar yaratilgan, masalan ko'rishimiz mumkin. Home komponenti bor ekan, about komponenti va hozircha pastdagi narsani olib tashlaymiz. Lazy loading bilan kengroq tanishib o'tamiz, shuning uchun hozircha kerak emas. Va bu yerga import about view from 2.slash views ichidan about.view ni olib kelamiz va bu yerga komponentning nomiga nima yozamiz? About.view deb yozamiz. Ya'ni hozir biz o'zi routerni unutganimizdan keyin ko'rishingiz mumkin. Agar men home ustiga bossam, hozir o'zi home turibdi. About ustiga bossam, mana bizga aboutni olib kelib berdi. This is an about page. Ko'rishimiz mumkin. Ya'ni e'tibor qilsangiz, hozir bizda hech qanaqa refresh bo'lmayapti bu yerda. Home ustiga bossam, about ustiga bossam, ya'ni bu yerda single page application degani o'zi xuddi shu narsa. Ya'ni biz qaysi komponentga murojaat qilsak, o'zi o'sha bitta browser oynasiga o'sha narsani to'g'ridan-to'g'ri olib kelib beradi va hech qanaqa refresh bo'lmaydi. Bu saytimizni albatta HTML, CSS, JavaScriptda chizilgan versiyaga nisbatan ancha tezroq ishlashiga yordam beradi. Endi yana bunga qaytamiz. Index.js'da nimadir xato? Bu yerda obyekt kengi chingala kos qolib ketgan ekan. Ko'rishimiz mumkin. Endi ko'rishimiz mumkin. Bu yerda nimada home view bilan about view, views papkasidan home view bilan about view ni olib kelyapti. Views papkam o'zincha ekirib qo'yamiz. Bu yerda ikkita komponentda hosil qilingan. Hozir ranglar uncha yaxshi turmayapti, shuning uchun vektor degan package bor, shuni unata olamiz. Install qilamiz. Endi bu kerak emas, buni ham yopib qo'yamiz va davom ettiramiz darsimizni. Views popkanchida about bilan home view bor, uni olib kelib oldik, uni page'ini ko'rsatdik. Hozir page slash bo'lgani uchun, ya'ni shunaqa yozsak ham buni, yozmasak ham buni slash yozganimizda bizga home komponentani olib kelib berdi. Endi slash about deb yozsak bizga about komponentani olib kelib beradi. Bu qayerda turibdi desak, bu yerda mana aboutda this is an about page deb turibdi. Hozir package o'rnatilgan bo'lsa, hozir installing bo'lyapti ekan. O'rnatgandan keyin rangi bir chiroyliroq holatga keladi.
home about which. Ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bizga router degan papga qo'shilgan index.js da u yerda biz qanaqa komponent yaratsak, o'sha komponentni shu yerga nastroyka qilib boraveramiz. Ya'ni agar men yana bir o'rta birinchi navbatda mana buni olib tashlaymiz. Hello komponent bizga kerak emas. Cancel qilamiz. Buni delete qilib yuboramiz. O'chib ketdi. Endi bu home view ga import qilingan. Bundan ham buni olib tashlaymiz va buni ham hozircha bizga kerak emas. Hello world komponentni import qilgan. Buni ham olib tashlaymiz va H1ga this is home page deb qo'yamiz. This is an home page yozib qo'yaylik. Module not found error virus ichida nimaga xatolik bo'lyapti? Module not found error component hello world component down o'tishadiku. Ha. Nima qolib ketdi? Ha. Buni saqlab olamiz. Mana bu bo'ldi. View ga kirib word qayerda view after save degan narsa bor edi. Edit selection view shu yerda adashmasam after save degan narsa bor edi. Hammayla hozir chashapmas. WordPress. Endi mana ko'rishimiz mumkin. Bizda refresh bo'lmasdan single page application bo'lib komponentlarimiz ishlayapti. Bu yerda hech qanaqa refresh bo'lgani yo'q. Endi bu yerda home ga bosganda home ga, about ga bosganda about ga o'tishi bu narsani index.js da yozib qo'yilgan. Page'ga slash bo'lganda home komponentdan olib kelib ber, page'ga about bo'lganda name about komponentdan olib kelib ber debman. Va tepada create router bilan create view history from view router da import qilgan edim. Bu birinchi navbatda bu history create view history bu nima degan desa, biz komponentani buni bosganimizda home ga o'tishi va buni bosganimizda about ga o'tishi, ya'ni bizni page'imizni, ya'ni robotlarimizni eslab qolishini o'sha narsa bajarib beradi bizga. Create view history. Va bu yerda biz array ichida routlarni nastroyka qilganimizdan keyin uni routni bu yerga beraveryapmiz va export default router routni export qilib yuboryapmiz. Va undan keyin bu qayerga boryapti? Main.js ga boryapti va create app use routerni foydalanyapmiz va mount appga mount qilib yuboryapmiz. Ya'ni biz app qayerda desangiz, darsning boshida ham tanishtirib o'tganman. index.html da mana div id app bo'lgan dev bor. Biz yozgan hamma kodlarimiz xuddi o'sha yerga tushib keladi. Va buni ko'rishimiz ham mumkin. Mana ko'rishimiz mumkin div id app uni ichida. Mana keyin yana bitta narsani tushuntirib o'tib ketishim kerak. Hozir ikkala komponentda yaratganmiz biz. Shuni auto save qilib qo'yaylik. Word graph ham bo'lsin va common search round extension problem debug console terminal word graph. Faylda mı diyor? Ha, faylda ekan. Auto save qilib qo'ydik shuni. Qaytadan control S ni bosib o'tmaymiz. Video yozyapti bizda. Endi app.view ga o'tsam ko'rishingiz mumkin, bitta nav tag ochilgan va undan keyin router link ochilyapti. Ya'ni to page'ga slash bo'lganda bizga home komponentda mana ko'rishingiz mumkin, bu home chiqib turgani xuddi bu yerda yozilgan u narsa. Ya slash bo'lganda home komponentdan olib kelib ber va ikkinchisi router linkga slash about bo'lganda about komponentdan olib kelib ber degan maqsadda bu narsa yozilgan. Endi bu narsalar ishlash uchun pastda nastroyka qilib qo'yganmiz, router view degan narsa bor, o'sha buni nastroyka qilib turadi va shu uchun bu yerda chiqib turibdi. Ya'ni
About ga bosganda about home ga bosganda home ishlayapti bizda. Agar men bunu olib tashlasam bizda hozir komponentlar chiqmaydi. Buni nastroyka qilib turadigan narsa shunchaki router view deb tushunishingiz mumkin. Endi router link degani bu hammasi ko'rishimiz mumkin. Ya'ni about bilan home view hozir views paketida turibdi. Endi men shu yerga yana bir contact.view deb yozaman. Contact view emas, contact.view.view deb yozsam va bu yerga yozaman, template qilaman. Template h1ga this is an context view deb yozib qo'yishim mumkin. Va bu yerga skriptni ham olib kela olamiz. Script name-ga nima deymiz? Shunchaki con tipiga chiqib ketdi. Name-ga context view deb yozib qo'yamiz. Endi package-ga qaraymiz. Vitor enable qo'yamiz buni. Endi yozuvlarimiz sal chiroyli holatga keladi deb o'ylayman. Buni olib tashlaymiz. Nimagadir hali ham. Mayli, shunday yozib turaylik. Export default this is contact view-mas view plot. Endi nima qilamiz? Bu yerga import qilib qo'yamiz. Qayerga desak, routerning ichida index.js'dan contact olib kelamiz. Import contact view from qaydan 2 nuqta slash deb chiqib olamiz va views degan papka bor. Shuni ichidan contact view nuqta view'ni olib kelamiz va unga ham tayinlab qo'yamiz. Phasing nima bo'lsin deymiz? Phase-ga shunchaki slash contact. Undan keyin name-ga shunchaki contact beramiz, contact view emas. Va component-ga nima deymiz? Contact view deb yozib qo'yamiz. Endi hozircha nima deb qatolmayapti? Template contact view export default name contact view home view o'tsak bu yerga yozib qo'yishimiz ham mumkin yo shunchaki nimaga error beryapti hozir ko'ramiz terminalda. App'ga o'tdik. Bunda hech narsa yo'q. Index.js'ga o'tamiz. Import contact view from views ichidan contact view nuqta view bo'ldi va page'ga contact, name'ga contact, component'ga contact view deb yozdik. Routes'ni import qilib berib yubordik va this is in bu yerda template qolib ketgan ekan. Template bizga faqat yopuvchidagi kerak bo'ladi. Bo'ldi, endi hammasi to'g'ri ishlaydi. Hozir bizda hech narsa o'zgargani yo'q. Biz shunchaki index.js ga buni olib kelib oldik. Ya'ni registratsiya qilib qo'ydik, lekin hali ishlatganimiz yo'q. Buni ishlatish uchun biz app view ga o'tamiz va bu yerdan yana bitta router link ochib olamiz. Router link ochdik va buni to'siga page nima bo'ldi bizda slash contact bo'ldimi va buni contact deb qo'yamiz va router linkda yopib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Endi ko'rsak
Mana home import va kontak bosganimizda slash kontak keldi. Ya'ni nima bo'lyapti? Biz index.js'ga o'tib, bu yerni kontak qilib o'zgartirdik. Agar bu yerga ikkita t harfi yozsam, bu yerda ham o'zgartirishim kerak. Agar o'zgartirmagan holda yozsam, home import va kontakimiz ishlamay qolishi mumkin. Chunki bu yerda bitta t yozilgan. Biz bu yerdan o'zgartirib qo'ygan edik. index.js va shu uchun ham app.view'ga o'tib, uni ham o'zgartirib qo'yishimiz kerak avtomatik tarzda. Mana endi ishlab ketdi. Endi aktiv bo'lganda yashil rangga o'tib qolishi bu yerda nima yozilgan? Navni ichidagi aga rotor link exact aktiv bo'lganda colorga shuni berib qo'yganmiz. Shuning uchun ham hozir aktiv bo'lganda bu ishlab ketyapti. Mana single page application deganda xuddi shu narsani nazarda tutib aytiladi. Ya'ni har bir ta komponentdan ustiga bosganda hech qanaqa refresh bo'lmaydi va to'g'ridan to'g'ri ishlab ketadi. Ya'ni bitta oynaga qaysi komponentga murojaat qilsak, o'sha komponentani bizga olib kelib beradi. Endi asosan agar bu yerda tashqarida agar bir ta link hosil qilib buga chiqarib qo'ymoqchi bo'lsangiz, home about contact qilib asosan bu views komponentining ichida yoziladi. Ya'ni agar yordamchi komponentlar ham yaratmoqchi bo'lsangiz, bu yerda komponentsiga alohida papka bor. O'sha yerda bir ta komponentni hosil qilishingiz mumkin. Masalan, bitta komponentni hosil qilamiz, new file va bu yerga job.view deb yozib qo'yamiz. Template yozaman. Va bu yerga h1 ga sysn job component deb yozib qo'yishimiz mumkin. Endi xuddi shunday bunu ham index.js ga o'tamiz, rotor ichidagi import deyman. Job komponentda from nima deymiz? 2.slash components va job.view bo'lsin deymiz. Ketdi. Buning ham page'iga nima yozamiz? Slash job bo'lsin. Undan keyin nima deymiz? Name'iga kichkina harfda job deb yozamiz va komponentga job komponent deb qo'yamiz. Va agar men to'g'ridan to'g'ri shu yerda bu kontaktni ham to'lab ketaylik, ikkita emas bitta ta bo'lib qolsin, buni olib tashlaymiz va fvga o'tib yuqoridagi butini ham olib tashlaymiz va endi ishlatib tursak home about contact ya'ni page'ni job deb o'zgartirsam mana this is a job component deb bizga ko'rsatib beryapti. Ya'ni biz hozir job komponentini bu yerga navbar qismiga chiqarib qo'yganimiz yo'q, shunchaki u yordamchi komponent hisoblanadi. Agar siz bir qancha masalan sub komponentlarni yaratmoqchi bo'lsangiz, o'sha komponentda yaratasiz, views asosan yuqorida navda turadigan komponentlar yaratiladi. Ya'ni har bitta saytda o'zi navbar qismida home, about, section, component degan narsalar tursa, xuddi shu narsalarni shu yerda yaratib olishingiz mumkin views qopgan ichida. Va rotor link yordamida bu yerda chiroyli qilib chiqarib qo'yishingiz mumkin. Endi yana bitta bizda muammo bo'lyapti. Ko'rganingizdek, index.js'ga o'tganda men bu yerdan biror narsani o'zgartirsam, albatta app.view'dan ham shu narsani to'g'irlab ketishim kerak. Buni ham dinamik tarzda ishlata olishimiz mumkin. Bu uchun nima qilamiz? Bu uchun masalan men buni index.js ga o'tdim va buni contact qilib qo'ydim.
Lekin bu tomonda kontakt yozilgani uchun hozir bizda kontakt pejimiz o'zi ishlamayapti. Endi buni dinamik holatda qilib qo'yishimiz uchun nima qilamiz? App'ga o'taman va to'siga yozaman. Bitta obyekt ochdim. Va albatta bu binding bo'lib ishlaydi. Name'ga nima deb yozaman? Bu yerda name nima turibdi? Indeks o'tamiz, contact name. Contact turibdi bu yerda ko'rishimiz mumkin. App view'ga o'taman va name'ga contact deb yozib qo'yaman. Contact va bu narsani to'liq qo'yishimiz kerak. Buni ham shuni boshqatdan yozib olaylik. Ketdi to'siga barobar name'ga contact deb yozamiz. Va obyektni shu yerdan yopib qo'yishimiz kerak. Bo'ldi, endi ishlatib ko'ramiz. Home'ga o'tdi, about'ga o'tdi va contact'ga ham o'tdi. Ko'rsatib o'tgan. Endi page'ni ko'rsak, to'g'ridan to'g'ri biz bu yerda page yozmadik. To'g'ridan to'g'ri bu yerda o'zi page 2 ta kelyapti. Agar men bu yerda bir qancha tilni yozib yana tekshirib ko'raman. Home, about va mana this is a contact view. Contact view qoldi. Buni o'zgartirib contact component yo contact page deb qo'ysak bo'ladi. Home, about, contact. Mana biz dinamik tarzda ishlata oldik buni. Dinamik tarzda ishlayapti endi. Buni ham o'zgartirishimiz mumkin. Va name'ga bu yerda nima yozilgan bo'lsa o'sha narsani yozib qo'yishimiz kerak. About deb yozib qo'yamiz. Chunki bu about page bo'lgani uchun va obyektni yopib qo'yamiz. Home, about, contact. Mana bizda hammasi to'g'ri ishlayapti. Ya'ni biz bu yerda view routing'ga hozir kirish qismini qildik. Bir takrorlab olsak, nimalar bilan tanishib chiqdik. Ya'ni birinchi navbatda package JSON'ga o'tamiz. Bu yerda yangi dependency qo'shildi. View router degan oldin yo'q edi, shu kirishga chiqqanimizda. Endi yana router bilan views degan papkalar qo'shildi. Routerni views'ni tanishtirib o'tdim. Ya'ni biz nav qismida ishlatadigan komponentlarni yaratmoqchi bo'lsak, ya'ni bu yerga chiqib turadigan o'shani views qismida yozganimiz yaxshiroq. Chunki yuqorida nav qismi barcha komponentlarda o'zi ko'rinib turadi. Ya'ni shunaqa bosganda o'tib ketadigan narsalar asosan views'da yozib qo'yishimiz mumkin. Endi yordamchi komponentlar albatta components papkasi ichida yaratiladi. Masalan, job view'ni olib kelib qo'yib yaratib qo'ydik buni. Masalan, endi job.view'ni xohlagan komponentada ishlatib ko'rishimiz ham mumkin. Ya'ni masalan, men buni home komponentada ishlatmoqchi bo'lsam, bu yerga import job deyman. From nimadan? /. Hozir ikki nuqta slash qilib chiqa olamiz va components va bu yerdan job.view'ni tanlayman va qaysi komponentdan olib keldim? Bu yerga job'ni olib keldim. Buni tayinlab qo'yishim kerak albatta va bu yerda job'ni ishlatishim mumkin. Natijani ko'rsak, mana home'ga kelganimizda biz job komponentdan bu yerga olib kelib oldik. Ya'ni yordamchi komponentlar bemalol xohlagan komponentlar olib borib chaqirib ishlatishingiz mumkin. Xuddi shu tarzda sizcha bu shartmas bizga. Buni ham o'chirib tashlaymiz va bu ham kerak emas. Ya'ni viewsni tushuntirdim, routerda nima bo'ldi? Bu yerda hamma yozgan komponentlarimiz shu yerda registratsiya qilamiz. Alohida routersiga array bor. Home'da registratsiya qilganmiz, about, contact, bitta tilponsa yetadi bizga va job va undan keyin create router yordan import qilib oldik. View router, create router, create web history
Credit bir history bilan tanıştırıp o'tdim. Ya'ni biz bir komponentdan ikkinchi komponentga o'tganda, ya'ni routlarni eslab qolishi bu shu credit bir history deb tushunishimiz mumkin. Ya'ni oldindan orqaga o'shanaqa routlarni boshqarib turadi bu narsa, credit bir history. Bu vazifasi xuddi shundan iborat. Ya'ni routni yo'lini eslab qoladi deb tushunishimiz mumkin. Pezni. Keyin routes degan narsa bor. Narsamiz bu array'ni bu yerga beraveryapmiz. Va bu yerdan main JS'ga o'tyapmiz. Create bu yerdan import view'dan create app view'ni olib keldik, router'ni olib keldik. Import qilib va create app'ga app'ni berib yuboryapmiz. Ya'ni app bizni markaziy bu komponentimiz hisoblanadi. App'ni ishlatib yubor va routerdan ham foydalan, use deb routerni berib yubordik va mount app'ga berib yuboryapmiz. App bu yerda ko'rishimiz mumkin. Div IDC app bo'lgan dev. Ya'ni bu yerda ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bizda element bor, mana bu yerda chiqib turadi. Body mana div ID dev. Biz yozgan hamma kodlar o'shani ichida turadi. Nam ichiga kirib qarasak, mana biz bu yerda router link deb yozgan bo'lsak, app.bga o'tamiz. Router link deb yozgan bo'lsak, bu avtomatik tarzda view o'zini bu yerda nam ichida ahrefga slash bo'lganda home bo'lyapti va about bo'lganda about page olib kelyapti va contact bo'lganda contactni olib kelib beryapti. Va bu yerda ko'rishimiz mumkin, aktiv bo'lganda klassiga ushbu aktiv klassni qo'shib qo'yapti. Ya'ni biz router link yozsak, view o'zi buni tushunib olyapti bu narsani va n ichida yozyapti. Anchor tagini ichida. Biz lekin bu yerda anchor tagini ichida yozmaganmiz. Masalan, bitta e tagi ochamiz, hrefga masalan. Nima deymiz? Kun nokta uz deb yozaylik va kun uz saytiga o'tish deb qo'yamiz. Shunchaki. Va bu yerdan enter qo'yamiz va ustiga bossak mana ko'rishingiz mumkin, hozir bizda refresh bo'lishini mana bu anchor tag boshqa https kun nuqta o'z deymiz. Mana biz kun nuqta o'z saytini olib kelib berdi. Bu biz o'ylagan. Lekin view'da o'zida bu yerda ko'rganimizda navda ichida atiga ko'rishi mumkin, lekin bu bilan bu boshqa narsa. View ya'ni o'zini sintaks tiliga o'girayapti, biz yozgan router linkni va o'zi sintaks tilida o'girib shuni o'qiyapti. Bu biz yozgan anchor tag bu boshqa. Bu yerda yana farqi o'laroq bu yerda single page application bo'lyapti. Ya'ni e'tibor qilgan bo'lsangiz, har birda komponentdan ustiga bosganda hech qanaqa refresh bo'lmayapti bizda. Lekin bu yerga bosganda mana ko'rishingiz mumkin, refresh bo'lib ketyapti o'zidan o'zi. Ya'ni single page application ishlashdan ham asosiy maqsad birinchi o'rinda tezlikni yutadi va hech qanaqa refresh bo'lmaydi. Bunga nisbatan ancha tezroq ishlaydi deb tushunishimiz mumkin. Bundan chiqib ketamiz. Bo'ldi. Bu ham kerak emas. Localhost 8080. Mana bizda hammasi to'g'ri ishlayapti. Shu bilan view routingga kirish qismi darsimizni yakunlasak ham bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darsimizda yana view routerga chuqurroq kirishga harakat qilamiz. Shu bilan darsimiz tugadi.